Oyiga 100 dollar daromaddan 3000 dollargacha stabil daromadga birgina hunar orqali chiqish mumkin desam, ishonasizmi? Siz o'rgansammikin, o'rganmasammikin deb yurgan vaqtingizda qo'shni davlatdan kelgan o'quvchimiz универсальный konditer darslarimizga yozildi. Eng qisqa vaqt ichida o'zining maksimal harakat va fokuslari natijasida bir oy ichida 3000 dollarlik sotuv qildi. Ha, buni barchasi birgina hunar ortida qilingan natijalar mevasi bo'ldi. Siz ham o'z biznesingizni boshlashni rejalab, nima qilishni bilmasdan yurgan bo'lsangiz, sizni universal konditer kurslarimizga taklif qilaman. Chunki bu shunchaki hunar emas, bir marta o'rganib, yillar davomida sizga har qaysi vaqt va sharoitda meva bera oladigan hunar. Universal konditer kursimizni navbatdagi поток iga start berdik. 8-9 yildan beri shu sohadaman va eng yaxshi natijangiz deganda hech ikkilanmasdan o'quvchilarim natijasini faxr bilan ko'rsataman. Универсальный kursimizga bu gal to'y tortini bonus qilib qo'shdik. Agar siz ham o'zingizni shu sohada ko'rishni xohlasangiz, dushanba kuni boshlanadigan 6 kunlik universal konditer darslarimizga taklif qilaman. To'liqroq ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Универсальный kursimizda nimalar o'tiladi? 6 kun ichida tortlar, печёный lar, пирожный lar, листовой пирожный lar, штучный пирожный lar bilan ishlaymiz. Oshirma xamirli булочка larimiz ham bor. Слоёный napoleonlarimiz. Shoshiling, joylar soni chegaralangan.